Bugun Makka shahrida Haj 2026 mavsumida hojilarga xizmat ko'rsatish sohalari, ibodat qilinadigan qadamjolarda olib borilayotgan ishlar va innovatsion loyihalar taqdimot qilindi. Unda ekspertlar, mutaxassislar hamda 100 ga yaqin xalqaro jurnalistlar qatnashdi. Guvohi bo'lindiki, bu yilgi mavsumga juda yuqori darajada tayyorgarlik ko'rilgan. Xizmatlar sifati bir necha barobarga oshirilgan. Bu esa hojilarimizga xavfsiz va risoladagidek toat, ibodat qilishlariga yordam beradi. Dastur doirasida ishtirokchilarga Mino, Arafot vodiylari, Jamorot va Muzdalifa maydonlari hamda Qurbonlik markazi kabi muhim hududlarda amalga oshirilgan zamonaviy infratuzilmalar va innovatsion loyihalar haqida ma'lumot berildi. Shuningdek, hojilarga xizmat ko'rsatish sohasida joriy etilgan raqamli boshqaruv tizimlari, onlayn xizmatlar va kommunikatsiya texnologiyalari taqdimoti ishtirokchilarda katta qiziqish uyg'otdi. Mutasaddilar Makka va Madina shaharlarida ziyoratchilarni qabul qilish va ularga zarur sharoitlar yaratish bilan bog'liq bir qator jihatlarga e'tiborni qaratishdi. Dastlabki manzil podshoh Abdulaziz nomidagi Ka'ba yopinchiqni ishlab chiqarish majmuasi bo'ldi. Mehmonlarga Ka'ba po'sh tayyorlanish jarayonlari, uning tarixi haqida ma'lumotlar berildi. Majmua faoliyatiga oid film ham namoyish etildi. So'ng ishtirokchilar hunarmandlarning oltin iplar bilan to'quv jarayonlariga guvoh bo'lishdi. Biz ayni paytda Makka shahridagi Ka'ba po'sh tayyorlash majmuasidamiz. Bu yerda 200 dan ortiq mutaxassislar, hunarmandlar faoliyat yuritar ekan. Shu yerda ba'zi bir ma'lumotlarni keltirib o'tmoqchi edim. Bu yerda ipakni bo'yash, mashinada to'qish, qo'lda kasha tikish, bosmaxona va yig'ish bo'limlari mavjud. Bir dona kisva uchun taxminan 670 kilogramm toza ipak, 120 kilogramm oltin va 100 kilogramm kumush iplar sarflanadi. Shu hududda joylashgan muzey ham haj mavsumini yorituvchilar va mutaxassislar e'tiboridan chetda qolmadi. Ikki haram arxitekturasi ko'rgazmasida mehmonlar noyob eksponatlarni tomosha qilib, zarur ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Bu yerda Ka'baning 1825-yilda yasalgan zinapoyasi, Masjidul Nabaviyning qadimiy minbarlari va Ka'ba eshiklari xalqaro jurnalistlarning hayratini oshirdi. Mehmonlar o'tirgan avtobuslar Makka shahri yaqinidagi Mino vodiysida joylashgan, haj amallaridan biri shaytonga tosh otish amali bajariladigan maydonga keldi. Majmua har soatda 300 mingdan ortiq ziyoratchini qabul qila oladi. Unda eskalatorlar, zamonaviy lift va sovutish tizimlari hamda tibbiy punktlar bor. O'zbekistonlik ziyoratchilar eng yaxshi, eng olijanob va eng ko'ngli pok odamlardir. Haqiqatan ham O'zbekiston xalqi har doim hamkor va har doim birodardir. Ta'kidlash kerakki, o'tgan yillarda ham, joriy yilda ham O'zbekiston hojilari Haj va Umra vazirligi hamda boshqa mutasaddi idoralar tomonidan chiqarilgan barcha qoidalarga amal qilishda namuna ekanliklarini to'liq isbotladilar. Allohga hamdlar bo'lsinki, bu yilgi O'zbekiston hojilari eng ibratli hojilardan bo'lib, Saudiya Arabistoni podshohligi zaminiga, xususan Makka shahriga birinchilardan bo'lib yetib keldilar. O'tgan barcha haj mavsumlarida bizni qo'llab-quvvatlaganingiz va hamkorligingiz uchun sizlarga doimo minnatdorchilik izhor etamiz. Alloh taolodan bu yilgi hajingiz qabul bo'lishini, muvaffaqiyat va yengillik tilaymiz. O'zbekiston hojilarining hajlari mabrur, sa'y-harakatlari maqbul bo'lsin. Qurbonlik qilish haj amallarining muhim qismi hisoblanadi. Qurbonlik markaziga tashrif asnosida mehmonlar zarur ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Taqdimot davomida markaz 1983-yilda tashkil etilgani, qurbonlik qilish, elektron xizmatlar ko'rsatish va go'sht mahsulotlarini ehtiyojmandlarga yetkazish kabilar bilan tanishtirildi. Mutaxassislar bu yerdagi jarayonlar va har bir bo'limning vazifalariga alohida to'xtalishdi. Haj ziyoratchilari uchun qurbonlikni amalga oshirish tartibi, to'lovlar va buyurtma berish yo'llari hamda go'sht taqsimotigacha bo'lgan jarayonlar haqida ishtirokchilarga ma'lumotlar taqdim qilindi. Saudiya Arabistonidagi bunyodkorlik ishlari navbatdagi manzilda bosh mavzu bo'ldi. Ushbu loyihalar ziyoratchilar uchun qulayliklarni yaratish va Makka shahri infratuzilmasini zamonaviylashtirishga qaratilgani bilan yanada ahamiyatlidir. Shahar ichidagi shahar loyihasida mehmonxonalar, turar joy binolari, savdo markazlari, madaniy obyektlar va yashil hududlar o'rin oladi. Masjidul Haramga olib boradigan keng piyodalar yo'lagi va zamonaviy transport xizmati yo'lga qo'yiladi. Yana bir muhim jihati, Makka shahrining zamonaviy infratuzilmasi to'liq raqamlashtirilib, shahar boshqaruvida sun'iy intellekt texnologiyalaridan unumli foydalaniladi. Bu tizimlar hududda tirbandlikning oldini olishga, piyodalar oqimini xavfsiz boshqarishga xizmat qilishi alohida ta'kidlandi. Xorijliklar uchun shahardan ko'chmas mulk sotib olishga ruxsat berilayotgani esa Makka shahrini nafaqat ziyorat maskani, balki uni zamonaviy megapolisga aylantirmoqda.
Masar Makka shahrining eng yirik zamonaviy shaharsozlik loyihalaridan biri hisoblanadi. Loyiha Makka shahri markazini Haram-i Sharif bilan qulay bog'lash va hojilar harakatini yengillashtirishga qaratilgandir. Loyiha maydoni 1.2 million kvadrat metrdan ortiq, uzunligi taxminan 365 kilometr. Loyiha markazida ulkan piyodalar bulvari qurilmoqda. Masjidul Haromga to'g'ridan-to'g'ri chiqish imkoni yaratiladi. Metro, yerosti yo'llari va avtotransport infratuzilmasi integratsiya qilingan. Loyihaning asosiy maqsadi haj va umra ziyoratchilari harakatini yengillashtirish, tirbandlikni kamaytirish, mehmonxona va xizmatlar sifatini yanada oshirish hamda hojilar xavfsizligini ta'minlashdan iborat. Makkadagi Abroj al-Bayt majmuasining eng yuqori qismida joylashgan Soat muzeyi mehmonlar tanishgan navbatdagi manzil bo'ldi. Muzey 4 ta bo'limdan iborat bo'lib, ularda Makka soatining loyihalashtirilishi, bunyod etilishi, vaqtni o'lchash tarixi, qadimgi quyosh soatlari, koinot, quyosh, oy va yulduzlarning harakati, soat mexanizmi va panorama maydonchasi o'rin olgan. Har bir qavatdagi noyob eksponatlar mehmonlar e'tiboridan chetda qolmadi. Ayniqsa yuqori qavatdan Makka shahrining o'zgacha ko'rinishi, Ka'batulloh ziyoratchilari tavofi har bir musulmonni hayratlantirmay qolmaydi. Makka soat binosidagi payg'ambarimiz siyratlariga bag'ishlangan Payg'ambar alayhissalom siyrati va Islom sivilizatsiyasi xalqaro muzeyi ham ishtirokchilarda katta taassurot qoldirdi. Bu yerda ma'lumotlar ziyoratchilarning talablariga ko'ra 7 tilda taqdim etiladi. Muzeyda payg'ambarimizning hayotlari, u zotning axloq odoblari va islom tarixi, zamonaviy texnologiyalar, interaktiv ekranlar va virtual shaklda namoyish etilmoqda. Shuningdek, bu yerda Madina Munavvaraning payg'ambar alayhissalom davrlaridagi maketi va u zot foydalangan buyumlar nusxalarini ko'rish mumkin. 2 kunlik tanishuv, muloqot va uchrashuvlar mehmonlarda katta taassurot qoldirdi. Ular ham bu jarayonlar haqida o'zlarini qiziqtirgan savollarga mutaxassislardan ma'lumot oldilar. Ta'kidlash joizki, barcha sa'y-harakatlar ziyoratchilarga yanada qulay shart-sharoitlarni hozirlash, haj va umra xizmatlarini sifat, mazmun jihatidan eng yuqori darajaga olib chiqishga qaratilgani bilan yanada katta ahamiyatga egadir. Makka shahrida ziyoratchilarimizning haj amallariga oid boshqa tafsilotlar bilan keyingi lavhalarimizda batafsil tanishtiramiz. Qahramon Jamolov, To'lqin Shamsiyev, Saudiya Arabistoni, Makka shahridan Axborot 24 dasturi uchun maxsus tayyorlandi.